Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili otajon murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugun boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun mo'ljallangan darsimiz bo'lib o'tadi. Bugungi darsimiz davomida predloglarni o'rin joyini ishlatib ifodalashiga ko'ra holatini birgalikda ko'rib chiqamiz. Asosan boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun bo'lgan mo'ljallanganligi bois sodda ko'rinishi mumkin va predlogda o'rganishimiz kerak bo'ladigan qism faqat tarjimasini yodlash va ma'nosiga e'tibor berish. Ana o'shandagina predlogni yaxshigina o'rganib olamiz. Demak, bugungi darsni boshlaymiz. Birinchi o'rin joyini bildiruvchi predlogimiz in bo'lib, ichida deb tarjima qilinadi. Faqat o'rin joyini bildirganda avvalgi darsimizda vaqt predloglarini o'tgandik. U bilan buni bog'lamaslik kerak. In o'rin joyini bildirganda ichida yoki da deb tarjima qilinadi. Degilik, biror bir buyumning yoki biror bir xona joyini ichida ekanligini bildiradi. Misol uchun oladigan bo'lsak, I'm in the class. Men sinfdaman. Ya'ni sinfning ichki qismida o'tiribman degan ma'no tushuniladi. On predlogiga keladigan bo'lsak, bu ustida deb tarjima qilinadi. Bundan tashqari ingliz tilida yana ustida degan ma'noda above predlog ham ishlatiladi. Ikkovini bir-biridan farqini o'rganadigan bo'lsak, quyidagicha tushuntirib berish mumkin. Ya'ni tasavvur qilaylik, kitobning ustki qismida ruchka turibdi. O'sha kitobning ustida turgan ruchka bir-biriga tekkan holatda bo'ladi agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Mana shu holatda on ishlatiladi, ya'ni ustida tegib turibdi degan ma'noda. The book is on the table. Kitob stol ustida. Ya'ni o'sha kitob stolning yuzi sathiga tegib turgan holatda turibdi. Above keladigan bo'lsak, tasavvur qilaylik, televizorning yuqori qismida soat yoki kartinka turibdi. Ana o'sha holatda televizorning yuqorisida soat yoki kartinka turibdi degan ma'nodagi gaplarni ifodalash uchun ustida ma'nosida above ni ishlatamiz. Ya'ni bir-biriga tegmaydi. Hech zamonda kartinka yoki soatni hech bir xonadonda televizorni o'ziga qoqib qo'yadi degan odam bo'lmasa kerak. Aksincha uning yuqori qismiga qo'yadi, tekizmagan holatda. Mana shu jarayonda above predlog ishlatiladi. Misolga qaraydigan bo'lsak, the picture is above the window. Surat deraza ustida. Ya'ni derazaga qoqilmagan holatda derazaning yuqori qismida surat turibdi degan ma'noni tushunishimiz mumkin. On bilan above ning asosiy farqi shunda. Keyingi anda bilan below predloglarimiz bor. Bu onni teskarisi zidda bo'lib, ostida degan ma'noni beradi. Andni ishlatilish onga, belowni ishlatilishi above teng. Bu aytsa, anda ostida tagida degan ma'noda tegib turadi. Misol uchun, kitobning ostida daftar turibdi. O'sha tekkan holatda bo'lgani uchun andni ishlatamiz. Yoki daraxt soyasida dam olmoqda, ya'ni daraxtning ostki qismida bo'lsa, bunda ham anda bo'ladi. Bu aytsa, daraxt ostida o'tirgan inson daraxtga tekkan holati bo'ladi. Mana shunda anda bo'ladi. Belowga keladigan bo'lsak, yana misol qiladigan bo'lsak, derazaning ustki qismida surat turibdi. Ya'ni derazaning ustki qismida derazani ustiga aynan qoqilmagan, chunki derazaning ustki qismi yo'q. Shu sababdan tepa qismida bo'lgani uchun, ostki qismida bo'lgani uchun belowni ishlatamiz. Misolga qaraydigan bo'lsak, the paper is under the book. Qog'oz kitob tagida. Bir-biriga tekkan holatda bo'ladi. The window is below the picture. Deraza surat tagida. Ya'ni suratning ostiga yopishmagan holatda deraza turibdi degan ma'noni tushunishimiz mumkin. Anda bilan belovni farqi mana shunda. Birida tegadi, ikkinchisi tegmaydi. Keyin o'rtasida, orasida degan ma'noda asosan between bilan among ishlatiladi. Ikkovini bir-biridan farqi ikkilik buyum o'rtasida bo'lsa between ishlatiladi. Misol uchun O'zbekiston oladigan bo'lsak, Amudaryo bilan Sirdaryo oralig'ida joylashgan. Yoki kishi o'zini ham aytishi mumkin, men Anvar va Jasur o'rtasidaman degan ma'noda ishlatmoqchi bo'lsa, between ishlatiladi. Misol uchun oladigan bo'lsak, O'zbekiston is located between Sirdaryo and Amudaryo. O'zbekiston Amudaryo va Sirdaryo oralig'ida joylashgan. Yoki boyagi yuqoridagi gap. Sanjar is between Anvar and Jasur. Sanjar Anvar va Jasurning o'rtasida turibdi. Ushbu holatda ikki ot bo'lgandagina between ishlatiladi va o'sha ikki birga kelayotgan ot at bog'lovchisi bilan bog'lanadi. Among'ga kelayotgan bo'lsak, ya'ni ikkidan qochayotgan bo'lsa, uch yoki undan ziyod bo'layotgan bo'lsa, among'ga ishlatiladi. Orasida. Misol uchun tumanda 50 ta maktab bor deb tasavvur qilaylik.
o'sha 50 ta maktabni orasidan faqatgina eng zo'ri bizning maktab demoqchi bo'lsak, quyidagi shartimiz bilan: Our school is the best among other schools. Bizning maktab boshqa maktablar orasidagi eng zo'ri. Ya'ni maktablar ko'p degan ma'noda, o'sha ko'p maktablar orasida demoqchi bo'lsak, eng ustamiz. Bu holatda betonni shart xato, negaki buyumlar yoki predmetlar soni 2 dan oshib ketdi. Sababli among ustatilar. Keyingi predloglarimizni asosan grammatik jihatdan o'rganadigan bo'lsak, doimo buyruq gaplarda keladi. Biri into ichiga, ikkinchisi onto ustiga. Asosan o'sha buyruq gaplarda ishlatiladigan ichki qismga yo'nalmoq yoki ustki qismga yo'nalmoq ma'nosi tarjima qilinadi. Masalan uchun throw my book into the bag. Kitobni sumkamga uloqtir. Ya'ni sumkani ichiga qaratib otib yubor degan ma'noda bo'lyapti. Keyingi misolga qaraydigan bo'lsak, put my book onto the table. Kitobimni stol ustiga qo'y. Hali kitob qo'yilmagan, ustiga olib borib qo'yish kerak. Kamiga buyruqga bo'lib, mana shu holatdagini onto bilan into shaklida. Qolgan holatda bunaqa misollarni ishlatish xato bo'ladi. Keyingi predlogimiz, keyingi predloglarimiz asosan tarjimadan chiqadi. Buni hech qanday grammatik qoidasi ham mavjud emas. Gapda o'rniga kelayotgan bo'lsak, fe'l, fe'ldan keyin qandaydir ot, to'ldiruvchi vazifasi ot, undan keyin predlogni ishlatishimiz mumkin. Misol uchun, I bought a book. Men kitobni sotib oldim. Ega bought sotib olmoq fe'l, a book to'ldiruvchi kitob, undan keyin predlog ishlatyapsiz. From the shop qayerdan? Do'kondan. Do'kondan yangi kitob sotib oldim. Asosan agar mana shunday turdagi oddiy gaplarni tarjima qilishga qiynalsangiz, o'zbek tilini teskarisini o'girib chiqsangiz, yo, o'zbek tilidagi gapni teskaridan kelsangiz, o'shandagina inglizcha gap hosil bo'ladi. Ya'ni do'kondan yangi kitob sotib oldim o'rniga sotib oldimda shaxsga qaraysiz, birinchi shaxs. Ya'ni demak, ayni qo'yasiz. Sotib oldim o'tgan zamon ekan deb, bayni o'tgan zamon shakli bo'lib tanlaysiz. Yangi kitob, e-book deysiz. Bu yerda new so'z qolib ketibdi. Do'kondan from the shop tarzida tarjima qilinadi. Qolgan predloglarga to'xtaladigan bo'lsak, at, near, beside, yonida deb tarjima qilinadi. Buni hozircha farqi yo'q. Farqini kelgusi darslarda albatta tushuntirib beraman. Negaki, boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilarga birato'la farqini aytsa chalkashib qolishi mumkin. Faqatgina tarjimasini yodlab turingizlar. Asta-sekinlikda grammatik bilimimiz oshgan sayin bular farqini batafsil tushuntirib beraman o'zim. Demak, uchalasi ham yonida deb tarjima qilinadi, ya'ni at, near, beside. Gaplarga to'xtalayotgan bo'lsak, the woman is sitting at the window. Ayol deraza yonida o'tiribdi. Yoki I live near the river. Daryo yonida yashayman. The book is beside pen. Kitob ruchka yonida darda ishlatiladi. Qolgan predloglarimiz ham xuddi shular kabi, faqatgina tarjimadan chiqarib olish mumkin. Hozircha, misol uchun in front of'ning oldida. There is a garden in front of the house. Uning oldi tarafida bog' bor. Yoki next to, dan keyin tarjima qilinadi. The shop is next to the cave. Do'kon kafedan keyin joylashgan ma'nosida. Keyingi predlogimiz 16-chisi in the middle of'ning o'rtasida. The vase is in the middle of the table. Gullon stolning o'rtasida, ya'ni markaziy qismida turibdi degan ma'no. Bundan tashqari in the center of ham xuddi shu ma'noda ishlatiladi. Bu asosan shaharlarga bo'lishi mumkin, yoki biror bir joylarga nisbatan ishlatilishi mumkin. The hotel is in the center of the city. Mehmonxona shaharning markazida joylashgan ma'nosida. Oxirgisi at the back of ning orqasida. The hospital is at the back of the house. Kasalxona uyning orqasida. Tarzda ishlatiladi. Shunday qilib, bugungi o'rin joyini ifodalash uchun mo'ljallangan predloglarimiz quyidagilar shulardan iborat edi. Asosan predloglarning bu qismini tarjimadan va ma'no orqali topib olish mumkin. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringiz bo'lsa, izoh qoldiradigan qismda qoldirishingiz mumkin. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.